Hammaga xayrli kun. Bu bozor qayerda deb hamma so'rashdi kommentariyada. Bu bozor Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida. Arzon bozor O'zbekistonda ishlab chiqarishida shu o'zini hamma o'zini sohasi bo'yicha mutaxassislar shu yerda. Mana kimdirlar детский новорожденный chiqarishadi mana. Kimdirlar подростковый chiqarishadi. Yana kimdirlar kattalarning ust boshini chiqarishadi mana. To'liq manzil so'raganlar uchun Telegram kanalda lokatsiya bor. Ularni turidan bor mana, futbolkalar turidan bor. Sportivkalar mana. Mana kamzillar bor ekan. Hozir narxlari bilan bilamiz. Narxlari necha pulligini. Pachkaga 40 ming ekan. Ayollar uchun bu. Mana pijamalar 18 ming so'm ekan, 3 ta razmerli, pachkada 3 ta bo'ladi. 90lik telefon nomerlari 694 43 12. Yana bir bor qaytarib o'taman, bu bozor aksariyat biznesmenlar uchun, sotuvchilar, borib kiygizadiganlarga tavsiya qilmaymiz bu bozorga kelishni. Mana dasturxonlar ham bor. Hamma razmerdagisidan bor. Mana detskiy shapkachalar so'raganlar uchun Opa, bu shapkalar narxi nechi pul? Pachka 13 ming, pachkada 5 ta bo'ladi. Donasi 13 ming. Futbolkalar 33 ming so'mdan, 3 ta razmer, 54 dan 58 gacha. Ranglari bor. Lik 858 77 44 nomerlari. Qizchalarga shubachalar 70 ming so'm ekan. Pachkaga. Ranglari ham bor ekan mana. Bu shapkachalar 4 ming so'mdan. Papalar 2 ming so'mdan shapkachalar mana sizlarga biznes uchun. Yangiliklar chiqqan mana xudo xolasa. Bulari 22 ming so'mdan bular. 1,5 yosh, 2 yoshgacha tushadi. Bu velvet. Nachosli. O'zim nomerim Telegram profilda bor. Bu sotuvchilardan hali bemaqsad telefon qilishlaringni tavsiya bermayman, chunki bu faqat optum bozori uchun dona so'rab telefon qilmanglar. Sizlardan iltimos. Shapkachalar 4,5 ming so'mdan. Rasvetkalar sirop. Faqat optumga. Pachkada 10 ta bo'ladi. Bulari 5 ming so'mdan. Bu bonchiklar. Bu ham pachkada 10 ta bo'ladi. 90lik 859 10 11. Bu kamzirchalar Telegram gruppaga ham tashlagandim.